حن قلبي للمدينة لرسول الله، فاقتفى القلب حنينا. هيت نمازلارنى جماوي اوتكازشتن كوزلنگن اساسي مقصد نمده. اگر هيت نماز حقيقه گپرادیگن بولساك شونه ايتيش ممكنكي اساسي مقصد ايمان و تقوى اساسيگه قورلگن جماعتنى شكللندرش. Bunga yana bir eng afzal misol 5 vaqt namozni jamoat bilan ado etish. Musulmonlar birgalashib Allohga bo'lgan taqvolarni namoyon qiladilar. Bu hayotimizning ajralmas qismidir. Yana ham ko'proq jamoat juma namozlarida yig'iladi. Eng katta ommaviy jamoat shakllanishi esa yilda 2 marotaba bo'ladigan Hayit bayramida tashkil topadi. Haj ibodati esa butun dunyodagi hojilarni qamrab oladigan global xarakterga ega bo'lgan ulkan hajmdagi jamoat yig'iladigan marosim hisoblanadi. Shunga muvofiq, Hayit namozi ommaviy jamoat tashkil qilinadigan marosimlardan hisoblanadi. Bu esa asosiy maqsadlardan biridir. Bu birinchidan. Ikkinchidan esa bu kabi ommaviy marosimlar musulmonlarning birdamligini va qudratini namoyon qiladi. Shuningdek, Allohga bo'lgan muhabbatimizni va ungagina ibodat qilishimizni ifodalaydi. Aynan mana shuning uchun ham Nabiy sallallohu alayhi va sallam Hayit bayramini guruhlarga bo'linib olmasdan barcha ummat birgalashib nishonlashga chaqirganlar. Bu orqali esa musulmonlarning birligi va haybati shakllangan. Tasavvur qilib ko'ring, biror bir mahallada 50 ming musulmon jamlansa, kofirlar qandaydir g'alamislik qilishdan oldin o'ylanib qoladilar. Aynan mana shu psixologik haybatdir. Men buni asosiy omil deb bilaman. Aynan mana shuning uchun ham Nabiy sallallohu alayhi va sallam hatto bolalarni ham hayit namoziga kelishga targ'ib qilganlar. Hatto hayizli ayollar ham namoz o'qishmasa-da hayit bayramini go'zal o'tkazishga chaqirilgan. Bu kabi ommaviy marosimlar musulmonlarning birdamligiga ta'sir ko'rsatadi. Ha, dar haqiqat, ikki it hayit bayramlarida bu kabi musulmonlarning ommaviy yig'ilishlarini ko'rish ko'zni quvontiradi, taassurotlarga boy holat. Lekin afsuski, bugungi pandemiya holatida masjidlarda ado etiladigan boshqa jamoat namozlari qatori hayit namozidan ham mahrum bo'ldik. Doktor Zakir Naykning bu ma'ruzalaridan esa jamoat bo'lib ado etiladigan namozlarning fazli va qadri naqadar ulug'ligi bilindi. Masjidlarda jamoat namozlariga imkon bo'lgan paytda biz u yoki bu sabablarga ko'ra ularni tark etdik. Qadriga yetmadik. Endi Alloh bizlarga jamoat namozlari aslida bir ne'mat ekanini his qildirgandek go'yo. Axir ne'matning qadri undan mahrum bo'lganda yanada yaxshiroq bilinadi. Shundan kelib chiqib azizlar, mana shu muborak kunlarda boshimizda soyabon bo'lib turgan Ramazonning so'nggi kunlarida Allohdan duo qilib so'raylik. Boshimizdagi bu balolar arisin. Yana avvalgidek masjidlarni to'ldirib, jamoat namozlariga qatnash barchamizga nasib aylasin. Alloh sizu bizdan qabul aylasin. Hayit bayrami barchamizga muborak bo'lsin. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV. Ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.